Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, туугандар. Сиздер менен мен Руслан Сейитказиев. Туугандар, биз азыркы учурда Баткен облусунун Элек район Разаков шаарындагы мал базарында жүрөбүз. Бүгүнкү число боюнча 25 декабрь 2025 жыл, туугандар. Мына бүгүн Разаков шаарындагы мал базарында койлордун, жылкылардын, уйлардын колубуздан келишинче бааларын билип беришке аракет кылалы. Каналыбыздан алыстабай, лайктардан басып туруңуздар, туугандар. Буюрса, жакшы видео, жакшы чыгарылыш кылабыз, туугандар. Буюрса, ишибизди баштадык. Туугандар, ушундай бычмалар кирген экен, жалпы саны 31 баш дейт. Так, азыр ээсин таппай калдым. Бааларын силерге бир четтен азыр билип беришке аракет кылам, туугандар. Ээсин таппай калдым да. Так, азыр кочкорлордон баштай берели. Кочкорлор канчадан кетти? 111, бешөө. Бешөө 111ге сатылды, а? Мына бешөө, туугандар. 111 миңге сатылыптыр бешөө. Беш кочкор. Канча, кочкорлор канчадан болду, ака? 40 миң, а? 43? 43 миң соода болду дейт, экөөсү берген жокмун дейт. 43 миңге. Так. Булар 16 миңден болду. 16 миңден соода болду дейт, туугандар, төртөөсү. Берген жокмун дейт. Төрт кочкорду 16 миңден. Ака, буларды алдыңыздарбы? Кайсы? Мына койлорду. Алды. Канчадан алдыңыздар? 19 жарым. 19 жарымдан, а? Зор койлор эмесписиң? 19 500дөн алып дейт, туугандар. Ушул койлорду. Так. Канчадан болду? 18 миңден соода болду, берген жокмун дейт, туугандар. 18 миңден. Козу кочкорлор. Канча соода болуп атат? Канча соода болуп атат? Кайсынысы? Экөө. Экөө канчага? Экөө 15тен 30. 15 миңден 30 миң соода болот, туугандар. Экөөсү. Аксакал, сиз канчадан болду соода? Соода. Булар болду жок. Так. Канчадан болуп атасыз койлор? 20 миңден, а? 20 миңден. Мына чоң койчу? 26 миң, а? 26 миңге берген жокмун дейт, туугандар. Канча кылды? Енді кылып атат, 12,5 кылып. Берейин, ооба, ошону. 12 500гө соода болуп атат, туугандар. Ооба. Бар, ака. 12 500гө. Пул бергендики эсе, ооба. Бул кичинеси? Адамдар келип айтып Кичинечи? берет. Бар, кичинеси болгон жок азыр. Ушукка чыгарып жибербей да. Койлор канчадан болду, ака? Бая базары. Канча өтөт? Базар канча кылды? Кылганы бекеде. Канчадан болду, ака? Бул 16,5 болду, бул 21 болду. 21, 16 500 дейт. Кысырбы наркы? А, кысыр. Кысыр кой экен. Канча болду, таксыр? 28 болду. 28 миңге берген жокмун деп туугандар, кочкорду. Козулар канчадан болду, таксыр? Козулар канчадан болду? Экөө 42 миң соода болду дейт, туугандар. 21 миңден. Ооба. Кечегине уруш керек. Койлор канчадан болду, таксыр? 22ден болду. 22 миңден. А богоза? Билбедим оны. Билбейм. Богоз кысырын билбейм дейт. 22 миңден соода болду дейт, туугандар. Таксыр, койлор канчадан болду? 15, 16. 15 миң, 16 миң соода атат. Канчадан болду? Койлор. Эко. 19, бул 16. 19, 16. Булчу? Бул соода болгон жок, а? Да. Токтогон жерлер жана койлоруң? 12, 14 миңден, наркы 16 миң. Козу канча болду? 14 алдым. 14 миңге алып тур. Азыр козулуу кой канча болду? Козулуу кой. Козу сон экен булардын. 34 миңден алып тур, туугандар, козулуу койлорду. Экөөсүн козулуу койлорду. Токту канча болду, ака? Токтуну канча калдыңыз? Токтуну канча калдыңыз? Мынаны. Муну мына шу козу 22 алдым. 22 миңге алып тур токтуну. 10 миң. Козулар Канча? 15тен болду. Токтулар. Токтулар. Үчөө. Экөө. Кысырбы? 22ден. 22 миңден соода болду экөөсү. 44кө. Туугандар, мына кочкоро 48 миң соода болду, туугандар, азыркы учурда. Бул жерде 48 миң. Наркысы канча болду, ака? Булар 50тен 100 болду. Негизи, эртең менен, а? 50 000ден 100 000 болду эле негизи, берген жок элек дейт. Азыр базар кайтыш 48 сом болуп атат. 100 сом. 18 100 сом. 100 сом мына ошо. Экөө. Экөө. Сиз канча деп атасыз? Бул 10дон деп атат. 10 000ден. Бир адам эй, 18 100. алып шоолайм төлдөтүп алсын. Богоза? Богоза? Богоз экен, богоз эчкилер. 18 100 сом болду. Ака, эчкилер канчадан болду? Серке, серке. А, серкелер канчадан болду? 10дон болду, 11 болду. Четтеги 11 000, эки үчөө 10 000ден соода болду дейт туугандар. Берген жок мындай серкелер экен. Эчки улагы менен 10 000. 10 000 болду. Болду, берген. Берген жоксуз. Улак? Улак 4000 болду. Булчу? Бул 5000. 5000 болду. Тууган, кочулар канчадан болду? 18,5. 18 500дөн, а? 14 000ге берген жокмун дейт туугандар. 20 000ге берген жокмун дейт. 20 000ге берген жокмун дейт туугандар. Төртөөнү 31 000ге алдым дейт туугандар. Төртөөсүн. Так, 24, 27 дейт туугандар. Берген жокмун дейт туугандар. Азыр соода болуп атат бул жактачы. 22ден. 22 000ден соода болуп туугандар, берип атты туугандар. 22 000ден. Козу канча болду, ка? Козу. Канча болду козу? Экөө, а? Экөө 25 000 соода болду дейт туугандар. Берген жокмун дейт экөөсүн. 19 000 болду. 19 000 болду дейт. Козу кочкор берген жокмун дейт. Бери кара, бөлүп бияка жани. 14 500дөн туугандар. 9 баш. Айтып турам, Нуржан. Нуржан ey. Канчага бердиңиз? 89. 89дан новаздыбы? Өгүз да? Новаз 89 000. 22 баш туугандар, козу кочкор. Эттери семиз экен. Канчадан соода болду булар? 22ден болду. 21 баш, а? Бияктагы барбы? Номерди айта бериң анда. Номерди айтың. Nomerini ayt. Номер 551 0551 96 05 05. 96 05 05. Айтылыш канча? Боло турган жери канча, магазин же? Жок, келишесиздерби? 25 дейт. 25 кеми бар экен туугандар мына. Базар 21 000ден соода кылдырып берип атыптыр туугандар. Эттери семиз экен. Туугандар, афган кочкор издегендер үчүн. Мына козу, мыначы? 60. 6 тиш. Бите айландырып коюң эле. Номерин калтырып коем мына. Мына туугандар, куйрук жагы. Куйрук жагы тик экен. Козунуңку бир көрбөсүң. Так, козунун куйругу дагы тик туугандар. Козунун куйругу дагы жакшы. Мына. Козу канча, кочкор канча? Кочкор 75 кеми бар. Аха, Бул да 70. Кеми бар. Ооба. 70 000 кеми бар туугандар. Мына, экөө. Бул козу. Козу 70 000 кеми бар, кочкор 75 000 кеми бар туугандар. Номер айтың эле. 222 222 02 25 50. 02 25 50 туугандар. Чала бересиздер. Тазыр канча болду мунажын? Новазбы? Өгүзбү? Канча болду? Канча болду? 80. Наркычы? Ала. 100. Канча бул? Мен жөн эле кармап. Ошондо 45тен болобу. 95 000 болуптур туугандар, бербептир туугандар. Эне бала 95 000ге. Канча болду таксыр? Өгүз. Жок, мунажынбы? 75. 75, а? Канча болду? 85 жарым. 85 500гө берген жокмун дейт. Канча болду, ака? 110. 110. Богоз, а? Богоз дейт. Канча соода болду? 34,5. 134 жарым. Тууган, канча болду? Канча болду? 58 кылдым. 58 туугандар. Туугандар, уй жака кечирээк өтүп калдык. Дагы видео чыгарыш кылабыз туугандар.